Hozir u bizga 5 kg emas. Mana bu rasmga e'tibor bering. Insonning boshi 5 kg, lekin inson telefonga mana bunday egilishi natijasida bosh bo'yinga 27 kg gacha og'irlik bilan bosishi mumkin. Mana bu yuk, mana bu tayanch. Yuk va tayanch bir to'g'ri chizikda bo'lgan vaqtda o'zini haqiqiy og'irligi bilan bosadi. Lekin biz yukni uzoqlashtiryapmiz, tayanchdan egilyapmiz. Og'irlik oshib boraveradi. Yanada egilyapmiz, og'irlik tayanchdan uzoqlashyapti. Borgan sari bu yerga bosim ortib boraveradi. Hozir statika qonunlari bo'yicha fizik tomonlama yaxshi isbotini tushuntiramiz. Mana bu reka 5 kg, og'irlik markazidan bitta chinaqayda ushlash mumkin. Biz boshimizni to'g'ri ushlaganimizda xuddi mana shunday vaziyat bo'ladi. Ko'ryapsiz, bemalol ko'tarish mumkin. Endi tayanchni og'irlik markazidan borgan sari uzoqlashtirib boramiz. Qo'limiz tayanch vazifasini bajaryapti. Borgan sari og'irlashib boryapti. Ko'ryapsiz, bir uchidan ushlab turish qanchalik og'ir. Hozir u bizga 5 kg emas, bir 30 kg yuk bilan bosyapti qo'limizga. Ana endi toshni boshimiz deb tasavvur qilasiz. Qarang. Borgan sari uzoqlashtiryapmiz. Mana bu bo'yin bechoraga qanaqa yuk tushayotganini ko'ryapsiz-a? Telefonga egilyapman deb tasavvur qiling. Ahvol mana shunday. Telefonga bunday egilib qarash bo'yin osteoxondrozigacha olib keladi. Xulosa o'zingizdan azizlar. Telefonni kamroq ishlating. Sog'lik birinchi o'rinda.